Do'stlar, bugun sizlar bilan Jahon Gamer va Diyor. Bugungi videoda nima bo'ldi desalar, biza ko'cha bezorisi bo'lib, uysiz va pulsiz qoldik, to'g'rimi? Да, qamoq jazasi berildi, shunga uyimizda yo'q. Shu ko'cha bezorisi bo'lganimiz uchun albatta, lekin mana temirli narsalarimiz bor. Diyor, chanqamadingmi? Menda suv bor. Men to'nqob sakatibman. Ma, ol suv, ichib ol. Yana Temurboy keldi, Temurboy keldi. Yur, do'pposdan yur. Ular otyapti meni. Yo'q. Ur, ur. Bu yoqqa kel. Sat, urish kerak. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mana menda qilich bo'lam bo'lsa bo'ladi-ku, Minecraftni bilasanmi? Bu yoqqa kel, unga chiqib ketdi yuqoriga. Ur. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Do'pposa. Bu yoqqa kel. Nima yurasan? Va bilmay qoldim men. Mushuk qatga bilasan o'zi. Mana u. Bu yoqqa kel, pullaring bormi? Нахуй, chiqar нахуй. Chiqar, chiqar. Ma, yotqizamiz seni urib. Mana uni yotqizish bor urib. Ur, ur. Ur, ur. Kamonni otyapti ana u. O'ldimi? Mana bu qizlar qochyapti, hamma qizlar uyga yuribdi. Yo'qmi, yo'q, mana o'ziga kel bu. Shunga chiqib ketdimi? Да. Yo'qmi, yo'q, menda bir стак oltin blok, bir стак zumrad blok bor ekan. Mana bu yoqda men qara, men topib oldim. Men senga oltin senga. Oltin senga, oltin senga. Boy. Yo'q, Skelet, qani? skelet bor. Ha, skelet. Nima qanaqasiga skelet bu? Yonmayapti-ku. Keyin ko'r, ko'rmaysanmi? Ha. Cheater ekan. Do'pposa ur. Ur, ur, qoch bu yerdan. Yo'qol. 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 Ur endi mana uni. Ay, menga otdi. Bu yoqqa kel, temir qilichdan yeysan. Bola, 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 urmaylik, urmaylik. Hozir yana politsiyaga ketamiz. Qoch uyga. Ha. Qoch. Mana o'qlarni qara. Menda lekin to'rt. O'zi keldi, o'zi keldi. O'zi keldi, o'zi keldi, o'zi. O'zi hozir. Ana yotqizdik buni ham. Hozir qayta keladimi? Balki. Uyga chiqadi. Politsiyaga Uyga kel. ketmasa bo'ldi, uyga kel. Uyga kel, uyga kel. Okey. Ha, bu dam olyapti ekan. Nimaga? Belim qayrilib qoldi boki. Ana dam olyaptibding. Suvingni ichdingmi? Men chanqab ketdim-ku yugurib. Ozginadan ozginadan ichaman. Ana. Mana. O'lmasa bor ekan. Lekin menda qarmoq Temurboy. To'p keldi meni. Kimga ketyapti bu? Yer. Yo'q, qo'lda yoyaman seni, qo'lda. Yo'qqa kel. O'zingga tufakni gaplarni o'rganib olgansan. Sen nima gaplarni o'rganib olgansan? Yo'q, faqat gaplar. Yo'q, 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 men artefaktga muxlisman. Artefaktmi, haykalmi? Menga lekin haykal ham yo'q. Temir qilichdan yeysanmi? Bu yoqqa kel. Temir qilichdan yo'q, qo'chyapti. Bu yoqqa. Al. Ha, bilmasam qo'ydim. Jon kam qoldi, jon kam qoldi. Jon kam qoldi. O'ldirib qo'ysak yana. Boya hushimdan ketib qolgandi u. Ko'r, ko'r. O'zi kelyapti, qarasangi, o'zi kelyapti. Urush kerak mana. To'xta, sen qarab bir chetda qarab tur hozir. Qo'li yuradi. Qo'li Temir qilich kuch. Chitdi. Temir portlatdi. Ha, uni Enderman bo'ldi. Qachon? Lekin qanday baqiradi bor? Yo'q, nega? Nima kerasan? Qo'y. Spawn? Bu qanaqa spawn? Skeletmi? Yo'q. Hozir kerak kim ko'raman. Hop. Lekin rostdan skeletga o'xshab qoladi. Vau. Uzoqdan qarasa albatta. O'ldiradimi? Demak, o'ldirsa yo'qol. Yo'q, Men. Portlaydi hozir, qoch, creeper portlaydi. Lekin menga tegmaydi bu creeper. Temir. Yo, tushib ketdi. Mana ekan ko'mir ko'p. Creeper. Creeper. Portlaydi. Yo'q. Ha, bu yoqqa ekan. A, boyagi kiyiming qani? Kiyami? Ha, kiy. Zo'r bo'ladi. Ana ko'rdim, bu qizlar qizlar qarayapti, yo'q degan biri. Televizor keladi, televizor. Televizormi? Ko'raylik. Pika, pika, pika. Ey, Ha, nima? Ha, temir uyimizga kirib ketdi. Uyimizga kirib ketdi. Televizor bizga televizor. Televizor bo'lsin bizlarga, mana yerda tur. Ko'rsatdi. Televizor ko'ramiz. Pika, pika. Yon boshim yotib qoldi. Kim u? Yirtar og'il. Ko'rdingmi? Qilishmi? Pullar. Obbo. Qo'shla pullarni chop. Pichoq bilan o'ldiraman. Pichoq bilan o'ldiraman. Nimaga qaraysan? Kelib bermasan, nimaga portlayapsan? Senga nima? O'lib ketdi oxirgi gapini aytib, sen nimaga o'lmay nima edi? Ha, sen nimaga? Meni o'ldiryapsan. Kim o'ldirdi? Yirtar. Temur bilan qo'yib qo'ydi, Temur. Men ochaman hozir. Ha, to'xtab tur, ochay. Hozir qaytaraman, hozir qaytaraman. Keyin yo'qotgan pichoq bilan. Yo, TNT portlatma. TNT portlatma. Mana kimga boqamiz? Yo'q, TNT portlatdi. Dara qoch, TNT portlatdi. Oy, Ana oy, oy. ko'rmayman ekan. Ko'r, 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 ko'r. Lekin bu Minecraftda daraxtlar boshqacha edi. Orqadan qara, orqadan. O'tir, qani, o'tir, o'tir. Isming ko'rinmaydi shunday. Ey, nima qilyapti bu? Pichoq bilan zo'rlab, zo'rlab, zo'rlab. Uraymi? Qochib o'tsin. Vona meni uyim. O, mana water drop. Yo, what the fuck? Men ketdim, kelaman. Ey, TNT portlatdi. Bizlarni himoyala. Zumrad blokim bor, shu bilanmi? Ey, TNT. Uyimizga TNT qo'ygan ko't. Uyimizga TNT qo'ygan ko't bo'lsin. Portlatgan ham ko't bo'lsin. Ye, bus, bus. Ye. O'zi ham ketdi. Yo'q, pesholam yo'q. Neger bu bana? Ey, TNT. Yani. Ay oğlum. O'ldiraman hozir. Zojgalkangni ber, o'zim seni yo'qaman. Yo, what the fuck? Hayır dünya. Yo'q, endi butunlay men diyorda o'lib qoldimmi? Do'stlar, diyorini politsiya kelmoqchi. Yo, o'lmadi, endi shifoxonada yotibdi. Shahardagi, shaharda shifoxonada. Nima qilding sen? Qayerdasan? O'ldirding sen meni. Vahoti katta bomba bilan portlab. Qani u? Endi men do'stimsiz qoldim. Politsiyaga aytaman hammasini. Hammasini aytaman. Menga Politsiya, politsiya. Kim kimni öldürdü, kim kimni? Diyor bugunmi Temur Big Boy mana o'ldirdi. Kimsan? Hibsga olinding. Ketding. Hibsga olinding, yur, yur. Yur. Yur, mana shu politsiya men. Yo, portlatma, portlatdi, portlatdi. Boshga qamab, qochib. O'ldiringlar. O'ldiringlar. Bo'l. Ha, o'ldirdir yoki hushimdan ketdi. Просто hushimdan ketdim. Hammaga xayr. Biz sog' bo'ling, sog'. Hammaga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana Sen ham kimdirni o'ldirsak pichog'ingni ber qo'lingdagi. Men hech kimni o'ldirganim yo'q, просто meni o'ldirdi. Do'stlar, ko'cha bezorligimni aytmasligim kerak. Hammaga xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.